Assalomu alaykum hurmatli tomoshabinlar. Ushbu video roligimiz orqali birgina roli bilan tele tomoshabinlar e'tiboriga tushgan va shundan so'ng ko'rinmay ketgan ushbu qizaloqlarning keyingi hayot yo'li haqida aytib o'tamiz. Xalqimizning sevimli filmlardan biri bo'lgan Maftuning Man kinokartinasida bosh qahramonlardan birining singlisi Muhabbat rolini ijro etgan bu qizaloq Muhabbat To'laxo'jayeva bo'ladi. U 1946-yilda O'zbekiston xalq shoiri Turob To'la xonadonida tug'ilgan. Uning ukasi taniqli o'zbek aktyori Nozim To'laxo'jayevdir. Muhabbat To'laxo'jayeva Maftuning Man filmida esda qolarli obraz yaratgan bo'lsa-da, keyingi faoliyatini aktrisa sifatida emas, balki san'atga aloqador bo'lgan boshqa bir sohada davom ettirdi. Qahramonimiz Toshkent Davlat teatr va rassomchilik oliygohining teatr shunoslik yo'nalishida tahsil olgan. U uzoq yillardan beri O'zbekiston Respublikasi Badiiy akademiyasi San'atshunoslik ilmiy tekshirish institutining teatr va xoreografiya bo'limida ishlab kelmoqda. Kichkina tabiiy filmidagi Nigora obrazi orqali xalqimizga yaxshi tanish bo'lgan bu qizaloq Barno Nishonova bo'ladi. U Kichkina tabiiy filmidan keyin boshqa teleekranlarda ko'rinmadi va u ham faoliyatini aktrisa sifatida emas, balki san'atning boshqa yo'nalishida davom ettirdi. Barno Nishonova Toshkent Davlat konservatoriyasining fortepiano ijrochiligi va vokal ijrochisi fakultetini tamomlagan. Qahramonimiz hozirgi kunda bolajonlarga fortepiano chalish bo'yicha saboq berib kelmoqda. U 2014-yilda Nodir Hoshimov ismli hamkasbi bilan oila qurgan. Bugungi kunda 3 farzandning onasi bo'lgan Barno Nishonova oilasi bilan AQShning Atlanta shahrida istiqomat qilmoqda. Tilsimoy g'aroyib qizaloq filmi orqali tomoshabinlar e'tiboriga tushgan bu egizaklar Fatima va Zuhra Isroilovalardir. Bu egizaklar nafaqat aktrisa, balki xonanda sifatida ham xalqimizga yaxshi tanish. Qahramonlarimiz san'at olamiga yangi chehralar bo'lib kirib kelishdi. Lekin taqdir taqozosi bilan ularning ijodlari uzoq davom etmadi. Buning sabablaridan biri, egizaklardan biri Zuhra Isroilovaning bevaqt o'limi bilan bog'liq. Egizagidan ayrilgan Fatima Isroilova esa keyinchalik O'zbekiston Milliy Universitetining yuridik fakultetida tahsil oldi va faoliyatini advokat sifatida davom ettirdi. Bugungi kunda Fatima Isroilova oilali va 2 farzandning onasi. Aziz tomoshabinlar, keyingi video roliklarimizda yana qaysi mashhur shaxslar haqida ma'lumot berishimizni xohlaysiz? Bu haqida video ostida yozib qoldiring.